Tohir Malikning Alvido bolalik qissasi. Muqaddima. Quyosh qayerdadir tog' ortidan, qayerdadir cho'l adog'idan, qayerdadir asriy muzliklar orasidan bosh ko'taradi. Qayerdadir daraxt ko'killarini o'ynab, billuroy buloq suvlariga to'yib olgach, xonadonlarga mo'ralaydi. Qayerdadir qurib qaqshab yotgan tikonlarni, chanqoq qum barxanlarini yalab o'tib, odamlar yashaydigan yerlarga oshiqadi. Qayerdadir asriy muzliklar orasida panoh topolmay, odamzodga duch kelishdan umidini uzib, tezroq ko'z yumishga oshiqadi. Bahor ham shunda. U ulug' shabada nafasida qaldirg'och qanotida tunlar solgan arg'imchoqda kirib kelib, tashna ko'ngillarga tiriklik suvini beradi. Quyoshni tongda, ayniqsa bahor tongida ko'rkini ko'rish barchaga ham nasib etavermaydi. Quyosh barchaga baravar nur sochadi, deydilar. Haq gap. Biroq uning nurida hamma ham bir xilda bahramand bo'lavermaydi. Tikanlisim, temir panjaralar, baland devorlar ortida mo'ralagan tongga quyosh ko'ngilga ozod hayotdagi kabi iliqlikni bera olarmikan? Tikanli simlar bilan o'ralgan qamoqxona hovlisiga ham bahor kiradi. Bu yerdagi daraxtlar kurtagi ham ko'z ochadi. Surxchalar barg chiqazadi. Ammo bahor gashti tikanli simlar oshib bu yerga o'ta olarmikan? Ozodlik tuzini bu yerda nanday aziz ko'rishadi. Bu yerda oylar sanaladi, kunlar, soatlar sanaladi. Har bir lahza, soat, kun ularni ozodlikka yaqinlashtiradi. Har bir lahza, soat, kun ularni iskanjaga oladi. Ular o'ylamay bosilgan qadamlarni la'natlab yashashadi. Bu yer bolalar axloq tuzatish mehnat koloniyasi. 14 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan jinoyatchilar jazo muddatini shu yerda o'tadilar. Bu yerga avtomat tarzda ochilib yopiladigan temir eshiklardan kiriladi. Bir xil kiyim kiygan, ko'zlarida mung, ba'zan alam yashirilgan bolalar yangi odamni darrov ulg'ashadi. Ikkinchi marta borganingizda siz haqingizdagi ma'lumotdan darak topgan bo'lishadi. Men bu koloniyaga 5 yil avval bir kelgan edim. Mana endi yozilib, yakunlanay deb qolgan asar bahonasida yana yo'lim tushdi. Bu yerdagilarni barchasi ham suhbatdosh bo'lavermaydi. Ayrimlar gaplashadi. Ba'zilari esa nigohini bir nuqtaga tikib turaveradi. Tabiatan shundaymi ular? Yo tergovchilarning so'roqlaridan keyin shunaqa bo'lib qolishganmi? Balki tergovda ochilmay qolgan sirlarini boy berib qo'ymaslik uchun tillarini tish hatlamas. Bilmadim, bila olmadim. Har holda ular menga jumboq bo'lib qolishgan. Ularni ayrimlarini sirtdan taniyman. Krandan suv ichib alanglab qo'ygan bola qo'shni kampirni to'polon qilma, chekma deb tergagan uchun o'roq bilan chopib tashlagan. Hozir nimadan cho'chib alangladi? Ko'zi o'sha kampirni ko'rdimi yo kichkina bola ekanda o'sha ayol uni ko'tarib suygan, erkalagan, bog'idagi mevalar bilan siylagan. Oqibatda esa bir gap uchun qonga belagan. Hozir bu bola o'roq ko'tarib kampirga tashlanganini esladimi? Yo birinchi marta nasha chekkaninimi? Anava daraxtga suyanib turgan bola katta o'g'irlarga qo'shilgan. Katta o'g'irliklar bo'layotgan damda balki u shu holda daraxtga suyanib poyloqchilik qilgandir. Balki hozir uning ko'zi oldiga orqa kuragi ostiga pichoq sanchilgan qorovul kelgandir. Axir qorovulni u gapga solib chalg'itib turgan edi. Uning ko'zi oldida sanchishdi pichoqni. Bu dahshat. Iskanjadan uzoq yillar qutula olmasa kerak-ku. Hamrohim kapitanni telefon yo'qlab chaqirishdi. Qiyg'os gullagan olma ostida qolgan qo'yilgan o'rindiqda yolg'iz qoldi. Xuddi shu bolani poylab turgan bir bola yaqinlashib salom berdi. Yozuvchimisiz, shu rostmi? Deb qiziqishini yashirmang. Kitobingiz kutubxonada bor ekan, lekin hali o'qimadim. Endi biz haqimizda felyeton yozasizmi? Felyeton? Kim aytdi? Hamma aytyapti. Felyeton nimaligini bilasanmi o'zing? Qamalganlarning haqida yoziladi-da. Yo'q, bu gaping noto'g'ri. Felyeton birovni fosh qilish, undan kulish uchun yoziladi. Sizlarni fosh qilib bo'lishgan. Ahvolingizdan kulish esa insofdan emas. Senga o'xshagan bolalarning ahvolini bir kitob qilmoqchiman. Shuni o'qigan bola yomon yo'lga kirishdan o'zini tiyar degan niyatim bor. U bolangiz nima qilgan ekan? Odam o'ldirgan. Ishchi chatoq ekan, ko'p o'tiradi. O'zingcha
Bola jinoyat kodeksining moddasini aytdi. Keyin ayyorona kulimsirab qo'shib qo'ydi. Mendaqalarni qadim zamonda devor tagiga bostirishgan ekan. Yoki tosh bo'ron qilishgan. Deb men ham qo'shimcha qildim. Hammasini bilar ekansan. Nimaga kirding bu noma'qul ko'chaga? U gardanini qashigan bo'lib kulimsiradi. O'zim ham bilmayman. Bir ahmoq bo'ldim-da. Hozir esim kirgan. Aslida meni qamashmasa ham bo'lardi. Aybimga tushundim. Boshqa qilmayman bu ishni. Manavi kallakesarlar bilan yurishim yaxshimi? Uning falsafasi qiziq edi. Bir jihatdan qarasang, u haq. Aybini tushunib yetdi. Bu yerda ushlab turilishi ma'nosi yo'q. Ammo masalaning boshqa jihati ham bor-da. Ozodlikka chiqib yana shunday vaziyatga duch kelsa, o'zini ushlab tura oladimi? Axir bu yerdagi bolalar ichida ikkinchi marta qamalganlar oz emas-ku. Bu yerda bu yer joningga tegdimi? Deb so'radim undan. Gapingiz qiziq-ku? Dedi u ajablanib. Maza qilib o'ynab kuladigan davrimda o'tirish alam qilmaydimi? Alam qiladi. Lekin sen va senga o'xshagan dardlar dastidan jabr chekkanlar. Sen-ku bu yil bo'lmasa keyingi yil ozodlikka chiqasan, o'ynab kulasan. Lekin baxtiyorim o'sha qizcha. U bir umr azob chekmaydimi? O'ldirilgan odamlarcha, ular ham yoshmi, qarimi, o'ynab kulish istagida bo'lganlar-ku. Mana shularni o'ylamaysizlarmi? Vidolaring qiynalmaydimi? Bola jim qoldi. Men javob kutdim. U birozdan keyin tilga kirdi. Bunaqa gaplarni ko'p eshitganmiz. Siz ham nasihatni yaxshi ko'rar ekansiz. Men sizdan boshqa narsa so'ramoqchi edim. U so'rayveraymi? Degan ma'noda menga savol nazari bilan qaradi. So'rayver. Men boshimdan o'tganlarni kitob qilib yozmoqchiman. Bo'larmikan? Bunday gapni kutmagan edim. Shu bois gangib qoldim. Kitob? Shunday dedim u. Ajablanishim uni kamsitib, ranjitib qo'yishi mumkinligini anglab, gapni maromiga soldim. Yozishing mumkin albatta, lekin yozishdan avval aniq maqsadni belgilab olish kerak. Maqsadim bor. Hali aytdingiz-ku, boshqalar kirmasin bu ko'chaga deb. Hayotim bilan tanishgan, mendaqalarni ko'zi ochlarmikan. Maqsading yaxshi, yozaver. Kerak bo'lsa yordam beray. Yozishni bilmayman. Birovga xat yozishni ham shu yerda o'rgandim. Kitob yozish qiyindir. Bu ishning mas'uliyati, mashaqqatini tushuntirganim bilan anglab yetish qiyin. Bu ishchi dog'ir desam, bolani shashti ham qaytishi mumkin. Nima deyishni bilmay turganimda, uning o'zi jonimga aro kirdi. Bu yerga yana kelsangiz, yangi kitobingizni olvolmaysizmi? O'qib, o'shanga o'xshatib yozardim. Hali bitmagandi-ku. Shunday dedim u, xayolimga kelgan fikrdan ko'nglim yorishdi. Yaxshisi, bitgan qismini senga o'qib beraman. Bahonada fikringni bilaman, ammo kelishib olaylik. Yoqqan yoqmaganini ochiq bildirasan. Ha, aytmoqchi, isming nima? U aytdi, keyin qo'shib qo'ydi. Kitobingizga meni ham qo'shsangiz, boshqacha qilib o'zgartirib qo'shing. Odamlardan uyalaman. Nima deymiz? Axbor deya qolaylik. Shunga kelishdik. Oradan 15 kun o'tdi. Uni oldiga ertaga boraman. Birinchi o'quvchi, birinchi tanqidchi bilan uchrashishga tayyorlanyapman. Yozganlarimni qayta ko'ryapman. Qani, axbor nima der ekan? Uyqusiz tun. Yoqut, qotillardan birining tundagi ruhiy kechinmalar haqida hikoya. Asrorni onasi turtib uyg'otdi. Yomon tush ko'rdingmi? Muncha baqirmasang. Asror indamadi. Uyquli ko'zlarini chirt yumib oldi. Yonboshlab yo bosin qilibdi. Onasi shunday deb chiqib ketdi. Asror ko'zini ochdi. Bu tushimi? Yo'q, tush emas. Kecha o'z ko'zi bilan ko'rganlari. Shunchaki ko'rgan bo'lganida koshki edi. O'zi ham ortuni tepdi. Yomon tepdi. Bechora dod deb yubordi. Kim edi u? Asror tanimaydi. Hozir bir narsanigina biladi. Sigaret berganida ortiqcha mashmasha yo'q edi. Xasligi boshini yedi uning. Endi nima bo'ladi? U dahanini yostiqqa tiraganicha muk tushib yotdi. Hozir militsiya ularni qidirayotgandir. Yo'q, hali qidirmaydi, deb o'yladi Asror. U odam suv ostida cho'kib yotibdi. Necha kunda chiqarkin yuzi? Ana o'shandan keyin boshlanadi qidirishni. U odamni oilasi militsiyaga arz qilsa-chi? Ular voqeani bilishmaydi. Yo'qolib qoldi deyishadi. Uni hech kimi yo'qdir balki. Unda yaxshi,
suv tagida balchiq bosib qolib ketsa yana yaxshi. Xayolga shu fikr kelib, Asror biroz yengil tortdi. Hozir u pivoxonada sarxush chiqqan, keyin bolalar orasida ko'pdek-dek tepilgan, murdasi suvga tashlab yuborilgan odamni emas, o'z taqdirini o'ylardi. Militsiya uning ortidan qapdi. Shu fikrni o'ziyoq uni xippa bug'ib olar. Ko'zini yumdi. O'sha odamning nigohlari, ko'zlari unga tikilib turibdi. Men senga nima yomonlik qildim deb so'rayapti. Asror uni qizlaydi. Qorniga tepgan paytida u odam shunday qaraganday bo'ldi. Qiziq. Nimaga u odamning ko'zlari ko'rinmayapti? Axir qorong'i edi. Ko'zlari ko'rinmagan edi-ku. U odam pichoq chiqardi. Salim nisoniga urdi. Ha ha, bo'ldi. Hamma ayb o'zida. Pichoq chiqarmaganida tegmas edik. Shuni hamma bolalar qaytarsa, bizga balo ham urmaydi. Asror bu fikrdan yana biroz yengil tortib, qaddini rostlab o'tirdi. Shu gap bolalarni xayolga kelarmikan deb o'yladi. Yo, aytib chiqsammikan. Birortasini militsiya kuzatayotgan bo'lsa-chi? Qamar o'tirib chiqqan. Uni kuzatishlari mumkin. Salim ham shuni keta. Yadasiga qarashganmikan? Qamar qaraganmikan? Qamariddinning yaxshi yomonligini Asror shu paytgacha aniq bilmaydi. Bir qarasang xo'roz, o'rtog'ini deb o'tga tushishdan ham tap tortmaydi. Bir qarasang yovuz, o'znikilarni ham ayamaydi. Shundanmi barcha undan qo'rqadi. Asror ham bundan mustasno emas. Qamariddin o'l desa o'ladi, tiril desa tiriladi. Avval qo'rqqandan shunday qilardi, endi ko'nikib qolgan. Osmonda quyosh sochayotganini ko'rib ajablanmagani kabi, Qamariddinga qulday tobi ekanligiga ham hayron bo'ldi. Ha, Qamariddin ularga hoja. Ular esa qul edi. Ammo birortasini xayoliga "Men qulman" yoki "Nima uchun men qulman" degan fikr kelmasdi. Ularning nazarida Qamariddin hoja emas, balki vallomat. Ayrimlarga esa vasiy. Hozir ham Asror uni yaxshi yo yomon tomonlarini o'ylamadi. Shunchaki Salimga qararmikan degan fikr xayolini biroz yoritib o'tdi xolos. Asrorni ko'kragiga qizib, o'rnidan turdi-da, oshxonaga chiqdi. Muzdek suv simirib, ko'ngli aro topdi. Hozirgina suv ichib yengil tortganday bo'lgan edi. Dam o'tmay, yana ko'kragiga qizib, nafasi og'irlasha boshladi. Derazani ochdi. Ko'chani tuzitib yurgan shamol uni dimog'iga chang ufurdi. U pastga qaradi. Ularning uyi 5-chi qavatda. Shunda derazalarni ostiga kaftdek yerga 3 to'p gilos ekib, bog' qilib qo'yishgan. Sal narida garajlari. Otasi tunda 2-3 marta shu yerdan turib xabar oladi. Dadasini bu ishini dastlab ko'rgan Asror, biror mashinani olib qochmoqchi bo'lsa, shu 5-chi qavatdan o'zlarini tashlasalar kerak deb o'ylagan edi. Hozir nimagadir shu gap esga tushdi. Agar militsiya bilib qolib uyga qidirib kelsa, o'zimni shu yerdan tashlayman. Qamalganimdan ko'ra birdaniga o'lganim yaxshi. Bu fikr miyasiga urildi-yu, tovoniga chizirilib ketdi. Peshonasidan muzdek ter chiqdi. Qo'rqib ketganidan darrov derazani yopdi. Jinni bo'libmanmi? Nimaga tashlarkanman? Nimaga men qamarkan? Deb o'ziga o'zi tasalli bera boshladi. Men o'ldiribmanmi uni? Tepgan bo'lsam bitta tepdi. Salimga pichoq urgach tepdim. Yulduzli osmonni bir chetida yamlab ketayotgan qo'ng'ir bulutlar orasidan nifoq chiqib, yashin chaqdi. Uning nuri peshayvon derazalardan o'tib, gulli tushirilgan devorlarga urildi. Asrorning nazarida osmonda chaqmoq chaqmadi, balki o'sha odamning ko'zi yondi. Nur ham o'sha ko'zlardan chiqdi. Men qotilimni izlab edim, topdim, deya shu 5-chi qavat peshayvoniga otildi. Mama qaldiroqni gumburladi. Asrorning nazarida o'sha odam nari tortdi. Qarang, qotilimni topdim, deya shahar ahlini uyg'otmoqchi bo'ldi. Asror orqasiga tirsillab oshxonaga qaytdi. Balkon eshigini qattiq yopdi. Jomakdan suv oqizib yuziga tortdi. Orqadan sharpa sezib sapchib tushdi. Qarasa onasi sinchkov nazarini qadab turibdi. "Senga nima bo'ldi?" dedi u Asrorni sochini silab. Asror onasidan ko'zini olib qochdi. Keyin yutinib, "Uyqum kelmayapti," dedi. "Charchagansan. Kechagi to'yda uxlatishmabdi, eshitdim. Kirib yot, uyqun kelmasa sana, yuzgachami, minggachami sanaver. Uxlaganingni bilmay qolasan." Asror onasiga qarab
oldi. Onamning soddaliklar ham yaxshi deb o'yladi, xonasiga qarab yurardi. Urinib qolyapti bolam boyaqish, deb o'yladi Masuma uni izidan qarab. To'yga yubormay desam bo'lmasa, borsa bu ahvol. Ertangdan havo yurishib ketsa, to'y yana ko'payadi. Bolamga yana javr, bormasa otasiga javr. Topgan tutganlari shularga ta'xir. Ko'tarib ketarmidi? Yaxshi hamki asrorim buni tushunadi. Tushungani uchun indamaydi. Yana 1-2 yil keyin o'zi ham yo'lga kirib ketadi. Masuma orzularining oqibatini ko'pincha keyin yo'lga kirib ketadi degan fikrga qadaladi. Shunda biroq qaysi yo'lga kiradi deb so'rasa, dafatan javob bera olmaydi. Xo'sh, qaysi yo'lga kiradi? Otasining yo'liga san'atganmi yoki ota-onadan pinhon tutayotgan Qamariddin yo'ligami? Yoki kul bosgan umidi ilm yo'ligan. Buni na Masuma, na Asror o'zi biladi. Asror xuddi ertaklardagiday uch yo'l qarshisiga kelib qolgan. Bir yo'lning boshida oq shayton turibdi. Pul topib baqil topmagan odamlar ko'p ekan. Shular yo'liga kir. Pul maishat ichidasan. Odamlar boshingdan pul sochishadi. Ammo istagan yo'riqlarga solishadi. It bo'lib vovulla deysa, vovulla. Mushk bo'lib miyovla deysa miyovlaysan. Kul deysa kulasan. Xo'rlikka chidolmasang ham kulasan. Kula turib rahmat akaxon deb ta'zim ham qilasan. Ammo bu bilan ishing bo'lmasin. Pulini olsang bas. Bu oq shayton asrorni tushlariga ham kiradi. Ajablanarlisi shuki, ko'pincha bu oq shayton dadasiga o'xshab ketadi. Asror bola bo'lib dadasini ko'ziga tikib qaradi. Shu sababli oq shayton ko'ziga qaraganda cho'chib tushadi. Ikkinchi yo'l qora shayton turadi. Yigitning yo'li shu yo'l, deydi. Birovga egilmaysan, senga qulluq qilishadi. Sendan qo'rqishadi. Nima istasang, shunga egasan. Ozodsan, eng muhimi shu, erkin qushsan. Qora shayton Qamariddin bo'lib ko'ringanda cho'chimaydi. Nimagadir otasidan ko'ra ko'proq uni yoqtiradi. Suyagi buzuq. Ko'zi qilay bo'lsa ham shu yigit asrorni istarali ko'rinadi. Uchinchi yo'l boshida hech kim yo'q. Ko'cha ham g'irashiladi. Qorong'ilik ichida. To'g'ri. Bu qorong'ilikda ba'zan muallimi mahkamaga ko'rinib qoladi. O'zi yosh, ammo sochlari tekis oqarib, bu olim uni imlaydi. Bir umr azobga mahkum etilganlarga bu olim bo'lishadi, deydi. Olim dam olishni, dabdabali hayot nima bilmaydi. Bir umr ishlaydi, kecha-yu kunduz tinim bilmaydi. Boyvachchalar undan kulishadi. Amaldorlar ko'kragidan itaradi. Noqobillar hazar qiladi. U esa hammasiga chidab chumolida ishlayveradi. Uni mehnatining mevasini o'sha boyvachchalar, amaldorlar, noqobillar ham baham ko'rishadi. Bir umrlik mehnat azobidan, talashish tortishlardan qo'rqmagan odam kirsin bu yo'l. Aslar birdan qo'rqmas edi, kirardi. Nolmasdi ham. Faqat avval oq shayton, so'ngra qora shayton uchratdi. Mana hozir ikki shayton quliga aylangan bola ko'zlarini chirt yumib, birdan 100gacha, 100dan 1000gacha sanab yotibdi. Sanagani foyda berdimi yo uyqusizlik yengdimi uxlab qoldi. Tushda shahar bezov demish. Militsionerlar yelib yugurganmish. Ularni o'sha o'lgan odamni o'zi boshlab yurganmish. Nuqul qotil qani deb baqirarmiş. Asrorni ko'rgan sari tirik ekan-ku deb xursand bo'larmiş. Keyin tirik bo'lsa yana qanaqa qotilni izlashyapti deb taajjublanarmiş. 5-chi qavatga chiqib, qo'ng'iroq tugmasini bosishganmiş. Asror eshik qo'ng'irog'ini asabiy jarangidan sapchib turib ketdi. Turishga turdi-yu, nima qilarini bilmay, taxtaday qotib qoldi. Onasining hozir degan ovozini eshik ochilgandan keyin qo'shni ayolning Masumaxon ikkitagina tuxum berib turing, aylanay deganini eshitib, sal o'ziga keldi. Vujudida jon bog' qolmaganini shundagina his qildi. Bo'sh qopda shalvirab o'tirib qoldi. Sovqatgan odamday badanini yengil titroq turdi. Onasi, "Turdingmi bolagina?" dedi eshikni qiyoqib. "Bormayman maktabga," deb o'yladi Asror. "Hech qayoqqa chiqmayman. Uyda yotib olgandan shubhalanishsa-chi?" deb o'yladi. Xayolga kelib boshini ko'tardi. Keyin "Muncha qo'rqaman.
Axir uni men o'ldirganim yo'q-ku, deb o'ziga o'zi tasalli berganicha o'rnidan turdi. Men o'ldirganim yo'q, deb qayta-qayta takrorladi. O'zini shunga ishontirmoqchi bo'ldi. Bu ruhiy muolaja ta'sir etdimi? Sal yengil tortdi. Tomog'idan narsa o'tmasa ham, o'zini majburlab nonushta qildi. Ko'chaga chiqdi. Chiqdi-yu beixtiyor atrofga alanglab oldi. Burchakdagi uy qarshisida Dilfuza uni poylayotgan edi. Ular har kuni shu yerda uchrashib, birga maktabga kelishardi. Dilfuza uni jilmayib qarshi olardi. Hozir maqsum bir ahvolda. U ham uxlamaganga o'xshaydi, deb o'yladi. Bosh irg'ib salomlashdi. Xuddi urushib qolganday indamasdan yurishdi. Endi nima bo'ladi? Dedi Dilfuza pasavasda. Asar unga bir qarab oldi, ammo javob qaytarmadi. Qamariddin boshlamadi. Nimaga o'zi pichoq chiqaradi? Dedi Asar chaqib. Sen kecha u yerda yo'q eding, bildingmi? Sizchi? Dilfuza Asarni bilagidan ushlab to'xtatdi. Sizchi? Men bilmadim. Siz ham yo'q edingiz. Birga kino dedik, guvohim bor. Guvoh? Ha. Dadam kinoda degan. Tasdiqlashlari mumkin. Asror javob qaytarishga ulgurmadi. Orqadan kimdir chaqirib qoldi. Ikkovlar baravar to'xtab qaraydi. 30 qadamcha narida sinfdoshlari Zoyir yugurib kelayotgan. Kecha turob bilan boruvdik. Uyingda yo'q ekansan. Oying aytdilarmi borganimizni? Deb so'radi u yetib kelgach. Kecha kino dedik. Asror beixtiyor shunday deb Dilfuzaga qaradi. Dilfuza ko'z ishorasi bilan uni gapini ma'qulladi. Nimaga boruvdinglar? Turobni opasi erga tegyapti-ku, 22-da ziyofat ekan. Bir qizitib beradi. 22-chi shanbami? Bilmadim. Dadam to'y olib qo'ygan bo'lishlari mumkin. Agar turobni boshida tashvishlari bo'lmaganida senga yalinmasdik. O'zing xo'p deganding-ku. Xo'p deganman, lekin boshqa kunlar bo'lsin-da. Juma, shanba, yakshanba band bo'lamiz. Pulni bersak-chi? Kim beradi? Ishing bo'lmasin, dadangga pulini to'laydi. Zor shunday degach, xuddi darsdan kechikayotganday yugurib ketdi. Uning achchiqlanganini, birga yurishdan orqilganini Asror ham Dilfuza ham sezdi. Sezsa-da, bir-biriga bu haqida so'z ochishmadi. Chunki odamgarchilik haqida bahslashgandan kayfiyatda emasdilar. Hozir ularning xayoli bir narsa bilan kechagi mudhish voqea bilan band edi. Kinoxonaga yaqinlashganda Asror qator teraklar tomonga o'g'rincha qarab qo'ydi. Qamaliddinning o'tiradigan yeri shu joy. O'tgan yili xuddi shu yerda, xuddi shu paytda Qamaliddin uni chaqirgan edi. Asror Qamaliddinni ham, uni atrofidagilarni ham sirtdan tanirdi. Bir necha oy muqaddam qamoqdan chiqqan Qamaliddinning sheriklarini yomon bolalar ekanini ham bilardi. Qamariddin chaqirganida ko'ngli nimanidir sezib, oyog'ida mazor ketdi. Bormay qochib ketsa-chi, deb o'yladi. Ammo qochib qayoqqa ham borardi? 5-6 soatdan keyin yana shu yerdan edi. Ertaga ham, indiniga ham noiloj bordi. Kecha to'yda yaxshi tushdimi? Dedi Qamariddin ishayib. O'shanda uni ishagandan ko'rinuvchi so'yloq tishlari ham g'ilay ko'zlari ham Asrorga dahshatli ko'ringan edi. Nima deb javob berishini bilmay, indamay turgandi. Qamariddin esa uni yelkasiga qo'lini qo'yib, yumshoq ohangda, ammo qat'iy buyruq bergandi. Shirin qomadan cho'zish kerak. Bizdan qochma. Men bilan bo'lsang, birov chertmaydi. Bo'lmasa, o'zingga qil. Dadasi Asrorga pul bermadi. Asror onasidan olgan ovqat puliga qanoat qilardi. O'shanda ham cho'ntagiga arzimagan tangalar bor. Qamariddin uni boshini silab turib mazah qildi. O'shanda Asror to'yga borganida qistirilgan pullardan berkitib qolib, unga keltirib berish lozimligini angladi. Bora-bora Asrorni o'zi ham Qamariddinni ishonchiga oqlab, shu yerda o'tiradigan bo'ldi. Qamariddin esa undan boshqa pul so'ramadi. Hozir ularning joyi bo'sh, hech kim yo'q. Hammasi uyiga berkinib yotibdi, deb o'yladi Asror. Maktabga kelganim yaxshi bo'ldi. Maktab ko'chasiga burilishganda Asror qadamini tezlatdi. Sekinroq borasan, dedi Dilfuzaga qarab.
Bugun ko'rishamizmi? Dedi Dilfuza siniq ovozda. Bilmayman. Dilfuza 8-da o'qiydi. Asror bilan birga maktabga kelib ketishi, tanaffuslarda gaplashib turishi ayrim o'quvchi, hatto o'qituvchilarda noto'g'ri fikr uyg'otgan. Keraksiz mishmishlarga sabab bo'lgan. Oqibatda sinf rahbari qizni tartibga chaqirgan edi. Asror kecha tarbiyaviy soat natijalarini Dilfuzaning o'zidan eshitdi. Maktabga yetmay ajralishga shu sabab bo'ldi. Endi ular birga ko'rinmaganlari ma'qul. Hozircha ular maktabga bora tursinlar. Biz ularni o'z tashvishlari, xayollari mayliga tashlab qo'yaylik-da, bu yerda 3 chaqirim naridagi rayon militsiyaga boraylik. U yerda biz kutilmagan uchrashuvga duch kelamiz. Militsiyaga yetib kelgan xabar yoxud pensiyaga chiqishni mo'jallab turgan jinoyatga doir qidiruv bo'limi nazirining arizasini qaytarib olgani haqida hikoya. Mayor Maxsus Soliyev yarim tunda operatsiyani yakunlab, 3 oydan beri izma-iz quvib kelayotgan o'g'riboshini qo'lga olgach, uyiga qaytgan edi. Kechayotganiga qaramay, odatda yerda turdi. Nonushta payti xotiniga qarab, "Ish bitdi. Va'da bo'yicha bugun arizamga qo'l qo'yishadi. Ana endi ikkimiz qarilig'ashni turamiz", dedi. "Siz-a?" dedi xotini kinoya bilan. "Uyda o'tira olarmikansiz?" "Bu gaping ham to'g'ri. Yengilroq bir ishga kiraman. Mayor bugun ishga shoshilmasa ham bo'ladi. Lekin tark odat amri mahol deganlaridek, choy icha turib ham soatga 1-2 qarab qo'ydi." Xotini buni sezib yengil uf tortdi. "Bora qoling ishingizga, yana dunyoni o'g'ri bosib ketmasin", deb kesatdi. Maxsus Soliyev bunday kesatiqlarga, xotini esa uni hamisha shoshib turishiga ko'nikib qolgan. Agar u ishga shoshilmasa, uyda o'tirsa, xotiniga kesatiqlar uchun vaj qolmaydi. Ana shunda ikkovlari chekishni tashlagan kashandaday garangsirab qolsa kerak-ku. Shubhasiz, sobiq mayor ishini qumsaydi. Xotini esa gap bilan uzib-uzib olishni. To yangicha boshlanajak sokin hayotga ko'nikkunlargacha qiynalishlari aniq. Tunlar jinoyatchilarni quvishlar, ayozli kunlar dildirab yo'l poylashlar, olishuvlar hammasi tushda ko'rganday o'tadi ketadi. Hamma qatori shomda televizor ko'radi, hamma qatori yotib uxlaydi, yilib yugurmaydi. Ishga kirsa kirar, bo'lmasa choyxonada choyxo'rlik qilib yuraveradi-da. Aslida pensiyaga o'tgan yili chiqish kerak edi. Avval o'zi paysalga soldi. Ishdan ketsa joni uzilganday bo'laverdi. Keyin yuragi sanchib, nafas qisavergach ariza berdi. Bo'lim boshlig'i ancha oyoq turadi. Osonlikcha bo'shatmasliklarini mayor bilardi. Boshliq yosh, shoshqaloqroq. Jinoyatchilarni tez qo'lga tushirsa-yu, shuhratga burkansa, yuqoriroqqa ko'tarilsa. Bilakda kuch bor, g'ayrat bor, ammo Maxsus Soliyevda tajriba, aql unda yo'q. Shunday bo'lgach, ishongan xodimini osongina pensiyaga chiqqazsa oladimi? Bundan 3 oy avval mayorni aqdi qatiyligini bilgach ko'ndi. Biroq bir shart qo'ydi. Kechagi o'g'irlikni o'zingiz ochasiz, deb turib oldi. O'g'irlikning ishi usuli mayorga tanish edi. Bir ayol eshikni taqillatadi, qolganlar boylab turadi. Ishga ochilgach bostirib kirishadi. Mana shu oddiy silqov aql talab etmaydigan o'g'irlik mayorni 3 oy gangitdi. Nihoyat kecha ishga yakun yasadi. Bugun va'da bo'yicha arizaga imzo chekiladi. Nonushta paytida Maxsus Soliyevning dili ravshan edi. Ko'chaga chiqib ishxonaga yaqinlashgani sayin ko'li xiralashib boraveradi. Hozir boshliq huzuriga kiradi. Imzo chekishadi. Tamom. Zirlik mehnatiga shu zaylda yakun yasaladi. Balki boshqarmadan faxr yorliq berishar. Balki majlis chaqirib tantanali ravishda kuzatishar. Mayor bularni o'ylab qayg'urmaydi. Uning qayg'usi boshqa. 30 yil umrini bergan ishi bilan vidolashishdi. Militsiya binosini ko'rgach, oyoqlar yurishdan bosh tortayotganday tuyuldi. Ishqilib boshliq joyda yo'q bo'lsin, ishqilib boshliq ko'rinmasin degan xayollari vujudini qamrab oldi. Ichkariga kirishi bilan navbatchi militsiyaning "Boshliq yo'qlayapti, tez kiring" degach, tarvuzi qo'ltig'idan tushdi. "Tamom, ish bitibdi. Boshliq ko'nibdi. Hozir men bilan xayrlashadi." Podpolkovnikning xonasida bo'lim boshlig'i bilan yana bir notanish kishi bor edi. Maxsus Soliyev kirgach, podpolkovnik o'rnidan turib, unga peshvoz chiqdi. "Tabriklayman, rahmat sizga", dedi u mayorni ikki yelkasidan quchib. Keyin
joyiga borib o'tirdi-da, notanish kishini tanishtirdi. O'rtoq Imomaliyev, bizga bir xabar yetkazdilar. Kecha shom qorong'usida 5-6 bezori bir odamni kaltaklab, keyin suvga tashlab yuboribdi. Bu xabar Mayurni xo'jixon xayollarini bir zumda tarqatib, sergak tortirdi. U bir zumda o'zida pensiyaga chiqayotgan odam libosini itqitib, jinoyatga doir qidiruv bo'limini tajribali nazir qiyofasiga qaytdi. U sarsari xayollarini unutib, qayerda deb so'radi. Chehra degan pivoxona bor-ku, o'shandan 100 metrcha narida. Anhor bo'yida urishdi, dedi Imomaliyev. Bezorlarni taniysizmi? Yo'q. Jabrlangan odamnichi hech qaysini tanimayman. Pivo ichib o'tirib edim, ko'zim tushdi. Avval urishdi. Odam yiqilganda tepishdi. Keyin bir nimalar qilishdi. Ko'zim ilg'amadi. Keyin odam o'lgan bo'lsa kerak, suvga otishdi. Ikki yanog'i qip-qizil bu odam Maqsud Soliyevning ko'ziga yomon ko'rinib ketdi. Indamay o'tiraverdingizmi? Pivo ichib yordamga bormadingizmi? Kechirasiz, dedi Imomaliyev o'rnidan turib. Bezorlarga zarba berish sizning ishingiz. Men burchimni ado etdim. Sizga xabar qildim. Shunga ham shukr. Katta rahmat sizga. Podpolkovnik shunday deb o'rnidan turdi-da, unga qo'l uzatdi. Kerak bo'lsangiz, yana bezovta qilamiz. Imomaliyev chiqishga shaylanganida mayor uni gapga tutdi. Bezorlar necha kishi edi? 5-6 ta dedim-ku. Aniqrog'ini bilmaysizmi? Yoshchi. Yoshlarmi yoki kattalarmi? Bilmadim. G'ira-shirada ajratib bo'lmadi. Gardasiga qaraganda bolalar edi. Sizdan iltimos, ko'rganlaringizni boshqalarga aytmay turing. Imomaliyev xo'p deb chiqib ketgach, podpolkovnik Maqsud Soliyevga ayyorona qarab oldi. Nima qilamiz? Prokurorni ogohlantirdik, g'avvoslarni chaqirdik. Hozircha shoshib ko'tarmay turish kerak. O'ldirilganini bildirmay turaylik. Podpolkovnik mayorning maqsadini tushundi. Qotillar hozir iniga kirib ketgan. Jinoiy ish qo'zg'alganini bilishsa hali beri chiqishmaydi. Shunchaki baxtsiz hodisa deyshsa, ularni yuzaga chiqishi tezlashadi. Mana shularni nazarda tutib, podpolkovnik uni taklifiga rozi bo'ldi. Shu ish bilan o'zingiz shug'ullanmaysizmi? Mana bo'lim boshlig'i rozi bu taklifga. U gapdan mayor gangida. Bu yerga kirishdan maqsad boshqa edi. Gap teskari tomonga aylanib ketdi-ku. Deri rozi emas, deb o'yladi mayor. Bu taklif uni o'zidan chiqqandir. Xoynoxoy, xayyor bo'l. Men nima desam ekan? Xohlang taklif o'rnida qabul qiling, xohlang buyruq. Men ariza berib qo'ygan edim. Podpolkovnik stol ustidagi bir varaq qog'ozni olib unga uzatdi. Mana olib qo'ying. Hali yerda sizga. Endi kuchga to'lib, yetilgan paytingizda ketmoqchimisiz? Salomatligim. Maqsud Soliyev gapni oxiriga yetkaza olmadi. Podpolkovnik uni shartta kesdi. Shu ishni oxiriga yetkazingcha keyin gaplashamiz. Maqsud Soliyev yo'q deb turib olishi, kattaroq boshliqlarga murojaat qilishi mumkin edi. Lekin haq gap. Ko'chilsa, hozirgi taklif unga yoqdi. Shuning uchun arizaga qo'l uzatganini o'zi ham sezmay qoldi. Hatto chiqarar mahalda yaxshi bo'ldi degan fikr diliga ravshanlik olib kirdi. Dahlizda Imomaliyevga duch kelib to'xtadi. O'rtoq mayor, ular orasida bir qiz ham bor edi. Chetda turuvdi. Indamay turuvmidi? Ha, urushga qo'shilmadi, chetda edi. Men bu ma'noda so'ramadim. Qiz qichqirmadimi? Yo yordamga chaqirmadimi? Yo'q, qichqirsa eshitardim. Ertaga ertalab yo'q. Sahar soat 6 da pivoxona yoniga kela olasizmi? Zarur bo'lsa kelaman. Rahmat sizga. Yana biror nima esingizga tushib qolsa telefon qiling. Maqsud Soliyev shunday deb unga tashrif qog'ozini uzatdi. Bizga ham shukr deymiz, deb o'yladi u nari ketayotgan Imomaliyevni orqasidan qarab. Ko'rgan ekan, yugurib bormaydimi? Odam to'plamaydimi? Ozgina harakat bilan bir bechorani o'limdan saqlab qolardi. Pivoxonada boshqalar ham ko'rishgan janjal, lekin biror bir insof egasi topilmagan. Birortasi ham o'rnidan qo'zg'almagan. Tag'in ham bundan noinsof bor ekan. Xabar qildi. Boshqalarchi? Qo'rqoqmi? Loqaydmi? Ular o'sha odamni o'limida o'zlarini aybdor his qilmarmikanlar? Men o'rtaga tushganimda tirik qolardi deb vijdonlari azoblanarmikan?
Maqsud Soliyev 30 yillik ishi davomida odamlarning turfa xilini ko'rdi. U tajribasiga suyangan holda bir narsaga amin bo'ldi. Jamiyat uchun jinoyatchidan ko'ra loqayt odam xavfliroq. Jinoyatchi jabrini tortadi, balki to'g'ri yo'lni topadi. Loqayt odam esa yangi-yangi jinoyatchilarni hech kim ko'rganida ham ko'z yumib ketaveradi. Buning uchun uni hech kim ayblamaydi. Loqayt degan dard bo'lmaganida qanchadan qancha odam jinoyat jarayonida to'xtab qolinardi. Maqsud Soliyev mana shu hol bilan sira murosa qila olmaydi. Maqsud Soliyev xonasiga kirib, balog'atga yetmaganlar bilan ish olib boruvchi bo'limga qo'ng'iroq qilib, pivoxona atrofida nazorat qiluvchi nazirni topdi. Ro'yxatingizda turuvchi barcha o'smirlar haqidagi ma'lumotni olib keling, deb iltimos qildi. Uni ishini o'smirlardan boshlashiga faqat Imomaliyevning ma'lumoti emas, balki ko'p yillik tajribasiga ham sabab edi. Bir kishiga ko'pchilik bo'lib hujum qilinsa, ko'p holda ular orasida o'smirlar uchrardi. Kalavani uchini topish ham aynan shulardan boshlanardi. Dastlabki jinoyat qo'rquv ularni fosh qilib qo'yardi. Mayor telefondagi gapini tugatmay, bo'lim boshlig'i yosh yigitni boshlab xonaga kirib keldi. Ukamizni qanotingizga oling, Talat Shom Umarov. Ikkinchi kursda o'qir ekanlar, praktikantlar. Afg'onistonda xizmat qilgan ekanlar. Kuch yetarli, ammo bilim bilan tajriba boshqa. Bo'lim boshlig'i shoshib turgan ekan, chiqib ketdi. Mayor Talat bilan suhbatlashib, uni oilasi harbiydagi xizmatini so'rab bildi. Keyin boshlanajak ishni ma'lum qildi. Bir rejam bor. Siz shuni amalga oshirishda yordam berasiz. Hozircha siz student emas, bekorchisiz. Pivoni yaxshi ko'rasizmi? Ichmasangiz ham pivoxona atrofida o'rganishga to'g'ri keladi. Oqshom siz bilan o'sha yerda uchrashamiz. Siz meni tanimaysiz, men sizni. Ular shu qarorga kelib xayrlashdilar. Mayor oqshomda uyga o'tib, kiyimlarini almashtirib chiqdi-da, pivoxona tomon yurdi. Biz mayor bilan pivoxonada hali uchrashamiz. U oqshomga qadar mayda-chuydi ishlar bilan ovora bo'lib turadi. Unga qadar maktabga qaytaylik. Asror holdan bir xabar olaylik.